Brexit'dan to'g'ri ro'yxatdan o'tish. Ro'yxatdan o'tishga kiramiz bu yerda. Bu yerda 4 xil usul bor. Kimga qaysi usul qulay bo'lsa, o'sha orqali ro'yxatdan o'tish mumkin bemalol. Bu yerda eng oson usuli bir bosishda o'tish. Birinchisiga mamlakat, qayerda bo'lsangiz o'sha yerni tanlaysiz. Xohlagan valyutangizda o'ynasangiz bo'ladi. Xohlasangiz dollar, rubl, yevro. Masalan, rubl deb olsak, men Rossiya rubli kelib chiqadi pastda. Bizda so'mda o'ynaymiz o'shaning uchun. Keyin bonusda sport uchun, kazino gambit o'yinlari uchun olsak bo'ladi. Ikkalasidan birini tanlaymiz. Men sportda qoldiraman. Keyin bu yerda bonusda olish uchun promokod kiritishimiz kerak. Katta harflar bilan VIB 555. Mana bu yerda petitsiya qilamiz va ro'yxatdan o'tishni bosamiz. Bu yerdan kapchadan o'tishimiz kerak. Motosikl deyapti. Mototsikllarni tanlab tasdiqlashni bosamiz. Xo'sh, mana ro'yxatdan o'tdingiz deyapti. Sizga login bilan parol beryapti. Uni screenshot qilib qo'yamiz yoki biron joyga yozib qo'ying. Bu eng kerakli narsa, esdan chiqmasligi uchun screenshot olib qo'ydim men. Keyingisi tugmasini bosamiz. Sraz akkauntimizga olib o'tadi. Bu yerda hisob to'ldirishdan oldin birinchi mana burchakda nastroyga turibdi, o'shani bosamiz, so'roq turibdi, o'sha ustiga bossak. Keyin bu yerda xavfsizlik sozlamalar degan bo'lim turibdi, mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu yerda eng kerakli narsalar, mana bu yerda telefon raqam ulab qo'yasiz. Bu yerga nomerni kiritib tasdiqlashni bossangiz, nomeringizga kod keladi, o'sha kodni kiritsangiz bu yerga tasdiqlanadi. Bu ham o'zingizda xohishingiz, ulasangiz ham bo'ladi, ulamasangiz ham bo'ladi. Keyin bu yerda 2 avtorlik kerak emas, yashirin savol umuman kerak emas. Bu yerda eng kerakli joyi mana bu yerda shaxsiy ma'lumotlar. Shu ma'lumotlaringizni to'g'ri kiritsangiz, hisob to'ldirish, pul chiqarishda umuman muammoga duch kelmaysiz. Birinchisiga familiya, ism mana. Bular juda ham oson. Kerakli joylarni tushuntirib o'taman bu yerdan. Xo'sh, fuqaro pasportini tanlaymiz. Bu yerga pasport seriya. Mana bu yerga raqami, 7 ta raqam yoziladi. Keyin berilgan sanasini so'rayapti. Qachon berilgan pasport? Yo'q. Tak, shundaymi-da? Ha. Berilgan sanasi ekan, adashmabman. Qachon berilganini topib kiritasizlar bu yerga. Mana OK deb bossak kiritiladi avtomatik. Keyin bu yerga kim tomonidan berilgan? Masalan, oxiriga IIB deysizlarda saqlash tugmasini bosamiz. OK deb bossak mana ma'lumotlarimiz saqlanadi to'liq. Agar qolib ketgan bo'lsa, mana boshqatdan to'ldirishingiz mumkin. Qolganlarini to'ldirib saqlashni bossangiz, mana bu yerda yashil galочка yonadi. Keyin hisob to'ldirishga o'tsangiz ham bo'ladi bemalol. Mana bu yerda hisob to'ldirish, pul chiqarish bo'limi mavjud. Bu yerdan hisob to'ldirishga o'tamiz. Hisob to'ldirishni ham qisqacha tushuntirib o'tib ketaman. Mana bu yerda Humo, Uzcard xohlaganingizni to'ldirishingiz mumkin. Mana pul chiqarish ham xuddi shunday. Qaysi orqali to'ldirsangiz, xuddi shu orqali pul chiqarib olasiz.